Siz 101 Türk görün. King Champion Sanjar Shodiyev. Sanjar Shodiyev. King Shodiyev. Bukakaras. Sal duhi yo'qroq Bukakaras. Sanjar aka. Rangi oqarib ketgan. Keling, chetlar nimalar deb qo'yilik uydagilarga yana. Rangi oqarib ketgan bukani ko'rganmisizlar? O'shani qarashi. Qarang. Bitta qaraganda qo'rqding. Qo'rqding. Bizda yana bitta nomzod bor. Kim? Intizor. Intizor. Biz yutqizib qo'yyapmiz, hali. Lekin bu Bukakarashga menimcha qiyin. Faqat urushga chiqmi yo'q? Ha, urush yo'q.